Bugün seni uzatamaz, uzatamaz. Yıllama kız, yıllama kız, yıllama kız. Üzge üge küzatamaz, küzatamaz. Yıllama kız, yıllama kız, yıllama kız, yıllama kız. Yakın ortağınız endir gibi bir vasıtıyla indi. Kanaka emosiyeli bu adı sizde? Vay emosiyeli uzu kettin. Yığla kısı geldi. Bu ne güzel. Kusamız da kıyımızın. Toyunu verdiniz mi? Toyunu vergemiz. Beş pul verdiniz. Toyda aldım vergemiz. İli padarka verdiniz mi? Yap ya. Yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Qanaqasizlar? Yaxshi, rahmat. Yaqin o'rtog'ingiz yerga berayotgansizlar. Qanaqa emotsiyalar bo'ldi sizda? Juda ham zo'r. Hozir deyman, o'rtog'im bo'lmasa-da, opamlar, chunki yoshlari mendan katta. Baxtliman albatta. Umrlari uzoq bo'lsin, birga qo'sha qarib uzoq umr ko'rsin. To'yini berdingizmi? Da, podarka berdim. Nima berdingiz? Atir berdim o'zimga qadagan ketdi. Ismi nima atiri? Mark Jakob ismi shunaqa. Uyizga qachon Laziza Shokuz borsa? Nima? Laziza Shokuz qachon uyizga borsa? Ha, Laziza opa, Xudo xolisa ko'rsinlar. Qachon kelsinlar? Bilmasam. A, bo'ldi, o'z gaplashib olasiz, yo'q. Bo'ldi, Xudo xolisa. Katka.
Bu hayatta, bu hayatta kursağımız. Şifresinden doğru ziyaret edilen azizler,
barchaga assalomu alaykum. Mamajon, hamma yaqinlar mana shu yerda. Sizlarni ko'rib turganimizdan bag'oyat xursandmiz. Va bilasizmi, 2023-yilning unutilmas shov-shuvli to'yida barchangizni ko'rib turganimizdan bag'oyat shodmiz. Albatta, barchangizni ko'rib turganimizdan bag'oyat xursandmiz. Va albatta barchangizni mana shu dargohga, mana shu oqshom restoraniga yig'ilishimizni sababchi bo'lgan aziz yoshlarimiz ham bizni mana shu to'yxonamizga tashrif buyurib bo'lishdi.
bilan assalomu alaykum deymiz. Go'zal dilbar ayollarga, zafardast erkaklarga assalomu alaykum. Yoshlarim ulug' qadamlari, qutlug' duolari mustajob bo'lgan aziz onajonlar, hurmatli otalar. Xush kelibsizlar. Ezgu tilaklarni qalbiga joy etib, baxt qoshxonasiga tashrif. Assalomu alaykum. Kelin kuyovga baxt tilab olasizmi? To'yini berdingizmi? Mana endi olib kelamiz. Nima olib kelasiz? Gulmi? Sir. Yana kim narsa bo'lsa? Salom. To'yga keldim, Vodoxoyga yetib keldim. Baxt tilamoqchiman, eng muhimi. Hozir tezroq kirib, tezroq chiroylilarni ko'rib. Qayerdan kelyapsiz? Uydan kelyapman, bolamni qoldirib, opamnikida. Shoshib tez kelyapsiz. Sir emas. Shu bois, xudo xolasa. Nima podarok olib keldingiz? Bu sir. Kelinga, Xonzodaga chiroyli bitta narsa. Kelin kuyovimizga baxt saodat tilaymiz. To'g'risi to'yxonaga endi tashrif buyurishimiz bilan mana intervyuga bizani qo'limizga mikrofon tutib qo'yishdi. Hammaga omad tilaymiz. Kelin va kuyovimiz baxtli bo'lsin. Juda ham ajoyib juftlik ijodlari ham zo'r. To'ydan keyin ham shunaqa ijodlari gullab yashasin. To'yni olib keldinglarmi? To'yona yo'q, to'yona olib kelmadik, xafa bo'lmaysizlar. Chunki biz hozir syomkadan kelyapmiz. To'yonani keyin ko'rib qolib ketdik. Qachoningizga borsizlar? Lazizami? Yo'q, ularni uyga chaqirmaymiz hali beri. Hali beri chaqirmaymiz. Bor, bor. Yangi hovlimiz. Ha, hozir remont bo'ldi, hali remont qilish osonmi? Yo'limda yana vaslimga intil
tushunib, ikkalasi ham ijodkor. Bu yog'iga bir-birini ishini, chiroyli ijodlarini o'zini muxlislariga taqdim etib yurishaversin. Baxtli bo'linglar. Aktrisalikda mana o'zini boshida sinab ko'rgan ekan, o'xshamagan ekan, keyin blogerlikka urganmi? Blogerlikda yaxshi tanildimi? O'xshamagan emas, o'xshagan. Aktrisalikda ham o'zini yo'lini topgan. Men masalan blogger bo'lmasdan oldin bu qiz ishtirok etgan seriallarini ko'rganman. Talk show'larda ishtirok etgan, juda ham mahoratiga tan berganman. Xudo xolasa o'ylaymizki, aktrisalik faoliyatiga. Leklar yo'q ustida lekin yo'q. Ba'zan Dilim Yakovinski da. Dilim Yakovinski. Volte dishosa. Ma, dei palazzo micro. Assalamu alaykum. Rostdan. Bo'ldi kasi. Ha, cho'chiga mana bu qopni. Qarsa tushdim. Qorlagan janga o'zimni chiqarib, bularning nomlarini aytib sizlarga maqtovlar bilan tanishtirishimiz shart emas. Shundoq ham butun dunyo taniydi. Hattoki Mike Tyson ham bu insonga havas qiladi. Kelin-kuyovga baxt tilaymiz. O'ziga o'xshagan hayotlari ham chiroyli bo'lishini tilab qolamiz. Keyingi mashhur paytida beshinchi to'yiga shuna hammamiz kelib, shuna mehmon bo'lish. O'zingizni to'yingiz qachon? Rosa shov-shuv bo'ldi, kelin topolmayapman deb internetda. Ha, to'g'risi kelin topolmayapman. Kelinlar bo'lsa pastdagi profilga profilga murojaat qilasizlar, shunaqa. Xudo xolisi bo'lib qoladi. Ha, bu profildan keyin menimcha siz o'zingiz ham yerga tegib ketasiz. Baxt tilaymiz yoshlarga. Kim? Oybek. Ha, men baxt tilayman. Bu insonni indamay turganini o'zida bir g'ij-g'ij ma'no edi, lekin sizlar ssenariyni buzdinglar. Shundoq ekan, hozir maksimum jamoasini ustuni Oybekjon Teshaboya. Assalomu alaykum. Ha, ushidam. Oybekjon, assalomu alaykum. Baxt tilaymiz. Nima deymiz? Qo'shganinglar bilan qo'shaqaringlar. Vali, vali bo'linglar. Ko'rib ketaman sizni. Baxtli bo'lishsin, o'shadagi tamom, boshqa gap yo'q, baxtli bo'linglar. Rob Barossa sizni, agar bo'tta hozir Rob Barossa bir 2 soatdan keyin chiqib intervyu oladigan bo'lsangiz, bilasizmi qanaqa tabriklashadi? Sizni. Sizni saqlaganlar chiqasizlar ekan. Ha, hamma kim saqlagan. Moro bo'lsin. Kim nima keldi, el sevgan san'atkorlarning ham eng sara qo'shiqlaridan bahramand bo'lamiz. Mana bu qanday ajoyib kun. Xo'p, albatta hozirgi navbatda esa u bugungi kunda kerak yo'larimizni to'ylarda go'zal raqslarni tanlab kelgan, albatta Muhabbat Erganiy, Muhabbat ashulari raqs ansambliga topshiramiz. Ularning go'zal raqslari bilan biz shoqlarimizni davom ettiramiz. Aynan bugungi sinovda albatta ko'rdingizmi, mana shunaqa sen bo'lib turadi. Men o'ylab turdim, hammasi go'zal, hammasi beqiyos, hammasi betakror, hammasi chiroyli, lekin ko'z tegmasin deb turibmiz. Mana nima bo'ldi, ayting Amirjon. Men sizga qosalarni taklif qilamanmi? Yo'q dedi. Guruhga bering navbatni, chunki ular shu yerda turgan. Ha, bo'ldi, bo'lmasa bilasiz, guruhga boshqacha bir e'lon qilasiz. Ha. Keling, bir mashhur kinofilmdagi bir parchani yodga olamiz. O'g'il to'polonni dushovli qilib qo'ydi, o'sha taomlarga tuzlar, ko'proq sepdi. Shunda dadasi nima derdi? Dadasi. Shunda dadasi o'xshatishingiz kerak, ma'lumcha o'xshatishingiz kerak. Mana hozir. Dadasi albatta biladi tuzlarni kim ko'proq solib qo'yganini va albatta stolga yaxshilab qo'li bilan mushtlab, Abbos deb chaqiradi. Abbos deydi. Ha, Abbos deydi. Endi bularni mehr bilan. Ana endi mehr bilan bugungi to'yimizda ham boshidan oxirgacha chiroyli san'ati bilan siz uchun xizmatda Abbos ansambli.